Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Vodiy bo'yicha qurilish xom ashyolarini yetkazib berish xizmatini taklif etamiz. Transport turlarimiz Hova, Chakman, Yevrokamaz, Zil avtomashinalarida vodiyning istalgan hududiga arzon va sifatli xizmat ko'rsatamiz. 24 ga 7 xizmatdamiz. Bizga obuna bo'lishni, layk bosishni, do'stlaringga yuborib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Hali bundan-da qiziqarli videolarimiz oldinda. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' salomat bo'linglar. Omad hamisha hammamizga kulib boqsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.